Joriy yilning 12-avgust kuni Kompromat UZ Telegram kanalida e'lon qilingan video izohida Olim Choriqulovich, videoda ko'rganingiz joy mabodo tanish emasmi deya savol keltirilgan. Ushbu xabar bo'yicha quyidagilarni ma'lum qilamiz. Ushbu video tasvirga olingan hudud Namangan viloyati Pop tumani Choda qishlog'i Oqtepa bo'limi 24-chi dala konturida joylashgan bo'lib, ekoturizmni rivojlantirish maqsadida 2020 yil tadbirkorlarga O'zbekiston Respublikasi O'rmon xo'jaligi Davlat qo'mitasi va Pop ixtisoslashtirilgan Davlat O'rmon xo'jaligi tomonidan 10 yildan 49 yilgacha bo'lgan muddatda ijara shartnoma asosida bo'lib berilgan. Ushbu konturda hozirgi kunda 1 gektar yer maydonida shartnoma asosida 20 sotlikdan 5 ta fuqaroyimizga bo'lib berganmiz. 20 sotlik Murodjonga berilgan, 20 sotlik hozir mana shu qurilayotgan binolar Bobomurodga berilgan, keyingi mana Kamoliddin akaga berilgan, bularniki ham 20 sotlik. Maqsadimiz shu o'rmon xo'jalik yerlarini unumdor qilib, foydali ishlarga jalb etish maqsadida berganmiz. Hammasi shartnoma asosida berilgan. Kimnikidir 10 yil muddatgacha, kimnikidir 49 yil muddatgacha. Tursunov Zohidjon yo'l patrul xizmati xodimi bo'lib ishlab kelayotganligidan xabarim bor. Bizda o'rmon xo'jalik bilan hozir mana shu konturda 1 gektar yer maydon, mana shu konturda ichida Zohidjonda hech qanday yeri yo'qligini ma'lum qilaman. Undan tashqari yo'l harakat xavfsizligi boshlig'i Olimjon aka degan kishini men tanimayman ham. Biz bilan hech qanday shartnoma ham tuzmaganlar. Shu konturda hech qanday yerlari ham yo'q ularda. Tog'li hududda qurilayotgan dala hovlilar 0,20 gektar yer maydoni 2020 yilning sentabr oyida O'zbekiston Respublikasi O'rmon xo'jaligi Davlat qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari Hakimov, Pop ixtisoslashtirilgan Davlat O'rmon xo'jaligi rahbari Abdusattorov va Namangan viloyati Pop tumani Gurumsaroy qishlog'ida yashovchi 1990 yilda tug'ilgan fuqaro Tursunaliyev Bobomurod Murodjonovichlar tomonidan 3 tomonlama 2020 yildan 2030 yilgacha bo'lgan jami 10 yil muddatga ekoturizm uchun ijaraga olinib, shartnoma imzolangan va hozirda qurilish montaj ishlari olib borilmoqda. Ushbu hudud meni shaxsan o'zimga tegishli o'rmon xo'jaligi bilan 2020 yil shartnoma asosida olganman. Olishimdan maqsad tadbirkorligimni rivojlantirish, kengaytirish maqsadida olingan bu yerlar. Olim Choriyevni yoki Zohidaka Tursunovni hech qanaqa bu yerga aloqasi yo'q. Shaxsan o'zimga tegishli bu yerlar. O'zim qurilishlarda, obyektlarda o'zim shaxsan o'zimi nomimdan, o'zimi mablag'imdan qilyapman. Hech qanaqa u insonlarga aloqasi yo'q. Zohidakani men ko'p yillardan beri mana shu hududga chiqib qatnab turganimiz uchun bu insonni yo'l patrul xizmati xodimi sifatida taniyman. Bu inson bilan biror marta birorta joyda o'tirib yoki birorta oldi berdi qilib yurgan joyimiz yo'q. Men hayron bo'ldim bular internet saytiga chiqibdi ommaviy axborot vositalariga. Mana shu Zohidakaniki kimgadir qurib beryapti ekan deganligida. Lekin hech qanaqa ularda aloqasi yo'q bu yerda. Bundan tashqari 6 qurib bitkazilgan dala hovlilar tadbirkor Fayozovga tegishli bo'lib, Pop ixtisoslashtirilgan Davlat O'rmon xo'jaligi bilan 2020 yil ekoturizmni rivojlantirish maqsadida 49 yilga ijara shartnoma tuzilib, faoliyat olib bormoqda. Prezidentimizning Namanganga tashriflari chog'ida turizmni rivojlantirish uchun berilgan katta imkoniyatlari o'rmon xo'jaligini yerlarini turizm sohalariga ajratish to'g'risidagi bergan topshiriqlarga binoan biz mana shu yerlarga chiqib o'zimiz turizm rivojlantirish uchun joy tanlaganmiz. Shundan keyin o'rmon xo'jaligiga biz o'zimiz arizamizdan chiqqanmiz, shu yerga kelib joylarni ko'rganmiz, bizga mana shu yer ma'qul kelgan. O'rmon xo'jaligi bilan 3 tarafga shartnoma qilib, mana shu yerga turizm rivojlantirish uchun o'zimiz hisobimizdan mana shu yerda mana shu 4-6 ta kottej qurganmiz. Tursunov Zohidakani biz oldin bilmasdik, mana shu yerga qurilish boshlaganimizdan keyin transport vositasida postlardan o'tishda ko'rganmiz, oldin ko'rmaganmiz. Mana shu yo'lga qatnashib qurilishni boshlaganda shu odamni ko'rdim, tanidim. Bundan tashqari yo'l harakati xavfsizligi boshlig'i Olimjon Choriqulovichni u odamni batlarda hech qanday kontrollarda hech qanday aloqasi yo'q odam. Shuningdek, tasvirda ko'rsatilgan 0,72 gektar yer maydoni tadbirkor Qo'ldoshovga tegishli bo'lib, Pop ixtisoslashtirilgan Davlat O'rmon xo'jaligi bilan 2020 yilda ekoturizmni rivojlantirish maqsadida ijara shartnoma tuzilib, ushbu joyda bog' barpo etilmoqda. Biz mana shu
72 sotik yerda yakka turizm va bog'dorchilik asosida o'rmon xo'jaligi bilan 10 yil muddatga yer shartnomaga olganmiz. Mana shu yerda kelajakda mana hozir bu yerda 1200 tup ko'chatimiz bor. Endi xudo xolasa turizmni rivojlantirib, mana shu dam olish maskani qilmoqchimiz. Mana shu ko'rib turganingizda mana shu simtor bilan aylantirib olingan qo'rg'onning ichi, mana shu bizga qarashli shu dam olish maskani bog'dorchilik, yakka turizm va bog'dorchilikka ijara shartnomaga olganmiz mana shu joyda. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamenti, Yo'l harakati xavfsizligi xizmati ijtimoiy tarmoq obunachilaridan har bir tarqatayotgan xabar yoki videolarni aniq faktlar bilan asoslantirilib joylanishini, asoslantirilmagan, aniqlik kiritilmagan ma'lumotlarni turli noo'rin izohlar bilan omma e'tiboriga tarqatmaslikni so'raydi. Agar biron bir rahbar yoki xodimga tegishli bo'lgan hudud, noqonuniy qurilayotgan bino, inshoot va maydon bo'lgan taqdirda nazorat organlariga, Bosh prokuratura, Davlat xavfsizlik xizmati, Ichki ishlar vazirligiga murojaat qilishingiz mumkinligini ma'lum qilamiz. Bu kabi asoslantirilmagan yolg'on xabarga aniqlik kiritish, davlat xizmatchilarining asosiy xizmat vazifasi bilan bog'liq bo'lgan faoliyatini, vatan oldidagi burchini bajarishdan chalg'itishga olib kelmoqda. Ushbu turdagi yolg'on ma'lumotlarni tarqatish va shaxsning qadr-qimmatini kamsitilishiga va obro'sizlantirilishiga olib keladigan har qanday axborotni tarqatish javobgarlikka sabab bo'lishini eslatib o'tamiz.